Yomon qo'lingiz bunday qilib kelyapsiz, shota Pul yo'q. Bormi deyman, kelyaptimi deyman, kelayotgan joyi bormi deyman, akajon. Pul yo'q. Nasiyaga ham bormi? Kreditga? Kreditga ham bor, akajon. Foizi qancha buni? Foizi? Akajon, yaxshi insonlar 5% beryapman, akajon. Befoiz. Ikkilamchi, akajon, rast Olgandan keyin- rastlamoshgami nima edi? Ikkilamchida xullas 5% biznes aka xayolga kelgan payt telib ketasiz, akajon. Necha pulgacha beryapsiz? Xudo xohlasa, aka, men sizga 10 ming simichka berib telpaysiz, taylab keting demayman, akajon. 10 ming simichka olasiz, aka, shu ukamdan qarzim bor edi deb ana shu videoni ko'rgan payt eslanib taylab ketsangiz bo'ldi. Men video olaman-da men Instagramga. U nasiyaga olgandan keyin uni uzolamanmi? U Endi pulni qanday topaman? O'zizga bog'liq, akajon. Pulni siz topishingiz, aka, mana shu simichkani choqsangiz, rivojlanish bo'ladi. Ana qotib qolgan miyangizga borki, bo'shliqlar to'lgandan keyin, aka, o'zgarish bo'ladi. E, pul topishim kerak deb turib ko'rpachadan ketasiz keyin, aka. 24 soat ishlaydi-da, charchab qolgan nima bo'lgan bunga? Akajon, hozir mana bu yerda kredit masalasi bor edi-da. Bu yoqdami? Ha, kredit olyapti hozir. Aka, siz kafil bo'lib qolmang yana bu yoqda oldi. Mayli bo'ladi aka. Bunga bitta gapiravering, bitta gapiravering. Aka, omadingiz bersin, akajon, to'xtamang, kaskani yechmang hech qachon, akajon, boshda asrang. Siz hali bizga keraksiz. Qayerga yuribdi bu o'zi? Toshkentga. Ya o'zimizga ekan-ku, aka. Ha. 2000 lik bering bo'lmasa, bir oydan keyin pulni olib kelib beraman bir amallab. 2000 nima? Ha, 2000 ni. Akajon, Ha? 2000 shutrish beraman, bir duo qilib qo'ysangiz ham bo'ladi, akajon. Telpa, telpa taya bir nima bo'ladi sizga, akajon. Qarzga olmayman. Katta eshon bo'ladamiz deyman, akajon. Qarzga olmayman. Ha, Qarzga olmayman, olib kelib beraman pulni. 2000 dan, akajon. Ha. Xo'p bo'ladi, akajon. Aka. Akajon, agar xohlasangiz shuni shuturish beraveraman, akajon. Nima deysiz? Endi baribir pulga olsak yaxshida. Ism familiyangizni aytib yuboring, shunchalik anavi ekansiz. Bir minut, akajon. Ism familiyangiz nimadi? Ism familiyam sir bo'lib qolsin endi. Ye kreditga bergandan keyin so'rayman-da ism familiyangizni, akajon. Yilingiz nechi hech bo'lmasa. Qaysi suloladansiz, akajon? Qimorboz, Qimorboz? qimorboz urug'. Bu aka kattalardan ekansiz, akajon. Nima deysiz? Qachon berasiz? Endi bir oydan keyin kelamizda natijasini ko'rib, Bitta limon choy ham beraymi kreditga? Oldimga kelib qoldi-da tayyorga. farqi yo'q u. Bitta limon choy ham bering kreditga. Farqi yo'q. Kofe bering. Bitta damla bering. Aka, mana biz bizdan simichka, kofechidan bitta kreditga kofe, shaurma yeysizmi? Shaurma ham kreditga. Bo'ldi, bo'ldi. Hayot o'zi shunday bo'ldi, akajon. Bo'ldi. Aldanib qolmang, bo'ldi. To'g'ri yo'lga bo'ling. To'ppa-to'g'ri. Qanday, sutlimi, shokoladlimi kofe? Eng yaxshisidan. Yaxshisidan bering kofeli. Yaxshisidan endi. Bo'ldi. Aka, bo'ldi. Ketdi aka.